Davlatimiz rahbari ayrim hujjatlarga o'zgartirish kiritish to'g'risidagi farmonga imzo chekdi. Hujjat bilan 1-fevraldan boshlab O'zbekistonda zarur ish staji yo'q keksalar, nogironligi bo'lgan bolaga qarovchi vakillar, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini oluvchilarning nafaqasi miqdori oshirildi. Mutaxassisning izohi shu haqda. Mazkur farmonga muvofiq pensiyalarning eng kam miqdori minimal iste'mol xarajatlari miqdoriga yetkazildi. Mazkur farmon orqali kimlarning pensiyasiga ta'sir qiladi degan savolga birinchi navbatda ish staji to'lov bo'lmagan chog'dagi yoshga doir eng kam pensiyalar miqdori qo'shimcha to'lovlarni hisobga olgan holda 621 ming so'm etib belgilandi. Shuningdek, boquvchisini yo'qotgan pensiya oluvchilarning bir nafar mehnatga qobiliyatsiz oila a'zosi uchun pensiyaning eng kam miqdori oyiga 621 ming so'm etib belgilandi. Farmonga asosan eng kam pensiya oluvchilarining pensiyalari 608 ming so'mdan 621 ming so'mga yetkazildi. Buning natijasida pensiya jamg'armasi mablag'lari hisobidan 109.7 milliard so'm ajratish rejalashtirilmoqda. O'z navbatida bu farmon aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlashga o'z hissasini qo'shadi.